Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilarimiz. Yangiliklarimiz yetib kelgan. Yangiliklarimiz yetib kelgan, sifati juda ham o'rta me'yorda va hamyonbop, arzon narxda bo'lsin deganlar uchun mana bu narsamiz, mana yana aksiyani bombasini boshlaymiz. 145 ming so'mdan aksiyada sizlar uchun. Mana bular qancha? Paypoqlisi. Bu ham 145 ming so'm. Ha, bular qancha? Детский 27, ya'ni 4 yosh, 5 yoshdan boshlab razmerlari bor. Efirligi bu ham 145 ming so'm. Yana необычный chiroyli ranglardan bor. Mana bularimiz ham 145 ming so'm. Atiga 145 ming so'm. 30 shopga kutib qolamiz. Razmerlari 27 dan, bularda emas. Bularda razmerlari 39 dan 45 gacha bor. F50'larimizni razmerlari 27 dan 45 gacha razmerlarni topsanglar bo'ladi. Mana uch qismlarda tikilgan bo'ladi va sifati o'rta me'yorda va hamyonbop.